Fotiha uchun maxsus desertimiz шоколадно вишневый творожник chiqib ketyapti hozir доставка ga ertalabdan. Tezgina yetib borish kerak 10 kilometr nariyoqqa. Klientim buni Dubaydan turib zakaz qildilar ukalarini fotihasi uchun. Ana, rosa yaxshi ko'rib zakaz qilishdi. Baxtli bo'lishsin ukalari bilan kelinlari. Rosa переживать qilarkanlar. Ana, tayyor qilib berdim. To'ylarni ham, fotihalarni ham yaxshi o'tkazib olishsin. Mana shunaqa ichi ko'rinib turadigan коробка ga solib bering degan edilar. Коробка ni ham zakaz qilib yubordim. Коробка larim ham keldi, mana soldim chiroyli qilib. Buni коробка ni narxi отдельно to'lanadi. O'sha qanchaga sotib olsam, o'sha narxi aytaman. O'shani отдельно to'lov qilinadi. Rosa chiroyli bo'ldi, o'rtoqlar. Упаковка ham rosa ochadi-da. Бантик larni qilib qo'yganimni asal qilib. Mana shunaqa yoqib ketyapti o'zimga. Qaranglar. Zo'r chiqdi.